Qiyomat qoyim bo'lganda xabarlarda kelinadi. Do'zaxga tushishligi vojib bo'lgan bandalar do'zaxga tushgandan so'ng shayton alayhi la'naga o'tdan bo'lgan minbar, o'tdan bo'lgan toj, o'tdan bo'lgan kiyim, o'tdan bo'lgan zanjirlar bilan zanjirband qilingan holda shayton alayhi la'nani olib kelinadi va minbarga chiq deydi. Va butun do'zaxga tushganlarga gapir ey shayton deydi. Shayton alayhi la'na minbarga ko'tariladi. Minbarga ko'tarilib o'sha jahannamda azoblanayotganlarga qarab gapiradi. Ey kofirlar, munofiqlar jamoasi deydi. Ya'ni do'zaxga tushganlar kim ekan? Kofirlar bilan munofiqlar ekan. Kofir deb turib, umuman dunyoda Xudoni borligiga ishonmay o'tdi. Ya'ni hamma yoq ona tabiat dedi, ibodat qilmadi, Allohning borligiga ishonmadi. Kofir demak shu. Munofiq namozni ham o'qiverdi, ro'zani ham tutaverdi, lekin qalbida Alloh taoloning borligiga u ishonmadi. U munofiq. Shuning uchun shayton aytayaptiki, ey munofiq kofirlar jamoasi, albatta Alloh taoloning va'dasi u haq edi. U qaysi va'da edi? Bi annakum tamutun, albatta o'lasizlar. O'lgandan keyin qayta tirilasizlar. Qayta tirilgandan keyin hisob kitob qilinasizlar. Hisob kitob qilingandan keyin bir toifangiz jannatga, bir toifangiz do'zaxga kirasizlar. Shu Allohning va'dasi bu haq edi. Nima ekan? To'rtta narsa. O'lasizlar, o'lgandan keyin qayta tirilasizlar. Qayta tirilgandan keyin hisob kitob qilinasizlar. Hisob kitob bo'lgandan keyin bir toifamiz jannatga, bir toifamiz do'zaxga kirish. Allohning shu va'dasi bu haq edi. Lekin men sizlarni vasvasa qildim. Ibodatni qilmay turaver dedim, vasvasalar qildim. Sizlar menga itoat qildilaringiz, meni yo'limga yurdilaringiz. Qilgan gunohlaringiz o'zlaringizni zararlaringga deydi shayton. Va aytar ekan shayton: "Kayfa la ta'buduna Alloha ta'ala va huwa xoliqu kulli shay." Qanday ham sizlar ibodat qilmadilaringiz Alloh taologa, u har bir narsani yaratguvchisi zot edi-yu. Nimaga Allohga ibodat qilmadilaringiz? Fala talumuni lumu anfusakum. Endi meni malomat qilmanglar. O'zlaringiz o'zlaring malomat qilinglar. Butun olamlarni yaratgan zotga nimaga ibodat qilmadilaring? Men endi vasvasa qilsam meni yo'limga kirib ketaverasizlar. Bugun Alloh taoloni azobidan na men va na siz qutula olmaysizlar. Men bugungi kunda sizlarni nima deb aldagan bo'lsam, nima deb va'da qilgan bo'lsam, gapirgan gapimdan hammasidan tonaman. Chunki men olamlarning Robbisi bo'lgan Allohning huzuridan haydalgan, la'natlangan shaytonman. Shaytonni bu so'zini eshitgan kofir munofiqlar la'natlashadi. Shayton alayhi la'nani minbaridan unga tobi bo'lganlarni hammasini Alloh taolo zaboniya farishtalarga buyurib, asfala safilin, jahannamning chuqurlarining chuqurlariga uloqtiradi. Ularga o'lim yo'q. Ularda demak o'lim bo'lmaydi, azob to'xtamaydi. Demak Alloh taolo Qur'oni Karimda aytyapti: "Ey insonlar, albatta Allohning va'dasi haq. Va sizlarni dunyo hayoti sira aldab qo'ymasin. Yana sizlarni aldamchi shayton aldab qo'ymasin."